Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida Agri innovatsiya tok shousi. Bugungi dasturimiz, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda yozib qo'yilgan O'zbekistonda raqamli texnologiyalar rivojlanishi degan mavzuni tanlaganmiz. Va umuman bu mavzuni nega tanladik? Ana shu nega degan savolimizga siz javob olishi uchun bizni tinglang, mehmonlarimizni eshiting, ularni aytadigan gapi bizni kundalik hayotimizda, har bir insonni hayotida naqadar muhim ekanligini bilib olamiz. Bu asta-astalik bilan ishimizda, ishlab chiqarishimizda, faoliyatimizda, dalada bo'lamizmi, idorada bo'lamizmi, hattoki samoda uchib ketyapmizmi, farqi yo'q. Biz kelajakda ana shunday ilg'or texnologiyalarni qo'llashimiz, o'rganishimiz zarur ekanligini yana bir karra siz bilan baham ko'rmoqchimiz. Marhamat qilib ayting. Bizning mamlakatimizda, demak, raqamli texnologiyalar bilan bog'liq masalada bugungi holatimiz qanday va biz nimalar qilsak yanada rivojlanishimiz tezlashishi, bu sohaga yana har bir insonni chuqurroq kirishi, kundalik hayotida o'zi bundan foydalanishi mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Juda ham bugungi kundagi dolzarb bo'lgan masala ko'tarilibdi bugungi kunda bu dasturda. Raqamli texnologiyalarni rivojlanishiga eng turtki bo'lgan omillardan biri bu muhtaram prezidentimizning 2020 yil 5-oktyabrdagi raqamli O'zbekiston 2030 farmonlari bo'lgan. Mazkur farmonning ijrosi, joylardagi ijrosi aynan bizning tashkilot tomonidan, ya'ni O'zkom nazorat inspeksiyasi tomonidan joylarga chiqqan holda ijro holati o'rganilgan, monitoring qilingan. Bunda 2020 yildan boshlab bugungi kungacha mazkur qarorda ketma-ketlik bo'yicha bosqichma-bosqich joylarda qaysi holatlarda qaysi texnologiyalar rivojlanishi lozimligi ko'rsatib o'tilgan bo'lgan. Bugungi kunda nazar soladigan bo'lsak, respublika bo'yicha barcha ijtimoiy soha obyektlari, bu sog'liqni saqlash obyektlari, maktablar, bog'chalar, mahalla fuqaro yig'inlari jami soni 37409 tan tashkil etadi va barcha ijtimoiy soha obyektlari bugungi kunda yuqori tezlikdagi internet xizmatlaridan foydalanish imkoniyati yaratilgan. Birgina misol, o'tgan yilning o'zida 61 ming kilometrga yaqin optik tolali aloqa liniyalari yotqizilgan. Bu degani 5 million 400 ta xonadon, aholi yoki tadbirkorlik subyektlarida yuqori tezlikdagi internet xizmatlaridan foydalanish imkoniyatini yaratib bergan. Shuningdek, mazkur qarorda respublika bo'yicha barcha mobil aloqa xizmatlari qamrovi, sifatini 99% ga yetkazish bo'yicha ko'rsatkichlar belgilangan bo'lib, bugungi kunda ushbu ko'rsatkichlar mobil aloqa operatorlari tomonidan yetkazib berilgan, erishilgan. Darajada qamrab oldik. Mana respublikani 99%ini qamrab oldik. Bu qamrov darajasining ichida 2G, 3G, 4G boringki, yana bugungi kundagi eng dolzarb raqamli texnologiyalarni qo'llab-quvvatlovchi standart bo'lgan 5G ham erishdik. Biz mamlakatimizda hozir 5G qancha darajada erisha oldik? Nechi foiz? 5G juda yuqori darajada erishib ulgurganimiz yo'q. Hozirda ikkita bosqichda ketmoqda. Birinchi bosqich bu shaharlarda bo'lgan va shahar darajasiga ega bo'lgan tuman markazlarida bo'lgan. Bugungi kunda 3 ta mobil aloqa operatorida 5G xizmatlaridan foydalanish imkoniyati mavjud. Yuqorida sanab o'tgan holatlarim, ya'ni 2 ta omil, mobil aloqa xizmatlari va qamrovining yaxshiligi hamda internet tezligining yuqori darajada ekanligi bugungi kunda O'zbekistonda raqamli texnologiyalarni rivojlanishini, raqamli rivojlanishni negizi hisoblanadi. Mazkur negiz ostida barcha jamiki korxona tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlari, aholimiz o'zlariga ma'qul bo'lgan bugungi kundagi zamonaviy telekommunikatsiya talablaridan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lgan. Juda ham yaxshi. Endi agar ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, haqiqatan ham aholimizning juda katta qismida, katta qatlamda
internet bilan bog'lanish, internetdan foydalanish, mobil aloqadan foydalanish kabi ko'rsatkichlarga qaraydigan bo'lsak, albatta bu sohada qilinayotgan ishlar ko'zga ko'rinib qoldi. Anchagina rivojlandi deylik. Endi mana shu yo'nalishda biz mamlakatimizda 30-yinchi yilgacha hamma qismini qamrab olishimiz kerak, to'g'rimi? Madomiki biz hamma qismni qamrash uchun bel bog'labmiz, bunga qaysi mintaqalarimizda hozir ehtiyojimiz baland, ya'ni ulgurmadik. Eng sust tarafimiz respublikaning olis va chekka hududlarida. Olis va chekka hududlarda raqamli texnologiya o'zidan o'zi joriy bo'lib qolmaydi. U joriy bo'lishi uchun avvalambor u yerdagi infrastruktura holati to'liq ta'minlangan bo'lishi kerak. Aytaylik, bittagina tayanch stansiyani o'rnatib, istiqomat qilayotgan aholiga xizmat ko'rsatish uchun u tayanch stansiya avvalambor o'sha geografik hududda joylasha olishi, muqobil joylasha olishi, ya'ni og'masligi, zilzila bardoshligi, tabiiy ofatlarga bardoshligi, undan keyin u kunu tun uzluksiz ishlashi lozim. Aholiga tunu kun uzluksiz ishlashi lozim. Bu uzluksiz ishlashi uchun unga energiya kerak bo'ladi. U holatlari bor. Mana shu holatlar maqbul kelgandagina biz yanada tezroq rivojlanishga erisha olamiz. Ana shu qismlarda yashil energiyadan foydalanish masalasi qay darajada? Yashil energiyadan bugungi kunda foydalanib kelmoqdamiz. Bu jumladan tabiiy shamol yordamida o'zida elektr energiyasini yig'uvchi bo'lgan bizda texnologiyalar bor va quyosh panellaridan keng ko'lamli foydalanmoqdamiz o'zimizning obyektlarda. Bundan tashqari mobil aloqa operatorlari ham hozir olis va chekka hududlarda tayanch stansiyalarni qurib ishga tushirmoqda. Mana shu texnologiyalar yordamida. Bugungi kunda ko'p olis va chekka hududlarda ham mobil aloqa xizmatlari yetib bordi. Buni biz doim monitoring qilib boramiz. O'shanda o'zimiz ham nima deydi, o'zimizni o'rnimizni ko'rsata olganmiz. Aholini aholidan tushayotgan murojaatlarni tahlili, ularni qiynayotgan masalalar, u yerda istiqomat qilayotgan aholining soni, yoshidan kelib chiqib, aytaylik, favqulodda har xil holat bo'lishi mumkin. Sog'liqni saqlashga tez tibbiy yordamga qo'ng'iroq qilishga ehtiyoj tug'ilishi mumkin yoki ichki ishlarga qo'ng'iroq qilishga ehtiyoj tug'ilishi mumkin. Shu holatlarni inobatga olib, ko'p olis va chekka hududlarda ham bir qator tayanch stansiya o'rnatishga erishilgan. Bu albatta davlat xizmatlarini faoliyatini yaxshilanishiga, kengayishiga olib keladi o'zi bu. Albatta olib keladi. Yuqorida aytib o'tdim, maktab va bog'chalarga ham yuqori tezlikdagi internetlarni barchasiga yetkazib berildi deb. Nazorat olib borildi. Bundan ko'zda tutilgan asosiy maqsad quyidagicha edi. Bugungi kunda hammamizga ma'lumki, farzandlarimizning davomadi-yu kundalik komdagi baholarini onlayn rejimda ko'rib borish, boringki ana uyda o'tirib ham onlayn darslardan foydalanib olish imkoniyatini yaratib berish uchun biz barcha maktab va bog'chalarda yuqori tezlikdagi internet xizmatlari yetib borganlik holatini nazoratni olib bordik. Bugungi kunda 100% barchasi yetib borgan. Endi o'rni kelganda mana Siyosh aka, siz yaxshi bilasiz, nazorat masalasi har bir tizimni o'ziga xos nazorati bo'ladi, uni sifati bo'ladi. Shu nuqtai nazardan inspeksiyani vakili sifatida agar xolis aytadigan bo'lsak, bizda o'sha mobil aloqamizni bog'lanish darajasi, sifati va undan ijtimoiy tarmoqlarda yoki bo'lmasa davlat xizmatlari orqali foydalanish kabi xizmatlarni ichiga kirib kelayotgani, albatta bu aholimizni har bir jon boshiga desak ham bo'ladi yoki oilaga desak ham bo'ladi, xizmatlar kirib kelyapti-da. Buni o'zimizda hayotimizda, faoliyatimizda ko'rib turibmiz. Uni sifatini yanada yaxshilash uchun qanaqa choralar ko'rilyapti yoki qanaqa maslahatlar berilyapti, nimalar qilinyapti degan savol qo'yaylik, keling. Avvalambor assalomu alaykum. Aynan o'sha raqamli xizmatlar, ya'ni elektron xizmatlar haqida gapirdingiz, ularning sifati haqida. Agar statistikaga qaraydigan bo'lsak, hozir OneID degan bizda yagona platforma bor. Ko'pchilik bilsa kerak, studiyadagilar ham OneID orqali siz yagona OneID da o'zingizga bir nima olasiz, o'sha
nima deydi, o'zingizga bir profil yaratiladi va o'sha hamma sizni ma'lumotlaringiz va o'sha yagona bir kalit deylik, bir kalit orqali siz xizmatlardan foydalana olasiz. Mana mana shu yagona One ID platforma orqali foydalanuvchilar soni 9 millionga yetibdi. Hozir 9 millionga yaqinlashibdi. 8 milliondan oshib 9 millionga yaqinlashibdi. Endi bizda yagona interaktiv davlat xizmatlar portali bor. Bu o'sha prezidentimizning qarorlari bo'yicha yagona xizmat ko'rsatish nuqtasiga aylanmoqda, aylanib deyarli aylanib ham bo'ldi desak bo'ladi va buni yagona xizmat ko'rsatish nuqtasiga aylantirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Shu interaktiv davlat xizmatlar portali orqali 608 ta xizmat ko'rsatilmoqda. Ya'ni siz bir joydan turib, siz aytgandek o'sha mobil aloqa vositamiz orqali, smartfonlarimiz orqali va kompyuter orqali xizmatlardan 608 ta xizmatlardan foydalanishingiz mumkin. 608 ta xizmatdan foydalanishim uchun men xonadonimda o'tirgan holda bajarishim mumkin. Aytaylik shunaqa. Ishxonadan odamlarga tushunarli qilib aytadigan bo'lsak. Ha, ishxonadan masofadan turibdi bu elektron davlat xizmatlari va elektron xizmatlar, raqamli xizmatlarni qulayligi, eng katta qulayligi nima? Fuqaro bir ishxonaga bormasdan, xizmat ko'rsatuvchi bir tashkilotga bormasdan foydalanishi mumkin. Uni iqtisodiy tejamkorligi qancha? Iqtisodiy tejam, bu transport masalasi, bu vaqt masalasi. Vaqt masalasi, o'sha eng oliy ne'mat vaqtimiz, vaqt masalasi va yana bir nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bu shaffoflik. Ya'ni siz bir davlat tashkilotiga yoki bir boshqa tashkilotga xizmat olish uchun borasiz, u yerda bevosita mutaxassis bilan yoki o'sha xizmat ko'rsatuvchi shaxs bilan yoki bir xizmat ko'rsatuvchi jamoa bilan ko'rishasiz. Bu manfaatlar to'qnashuvini olib kelishi mumkin. Qaysidir darajada yoki korrupsiyaviy nima poydevor yaratish mumkin. Ammo siz agarda elektron davlat xizmatlari orqali buni qiladigan bo'lsangiz, siz hech kimni ko'rmaysiz. Siz qonuniy talabingizni, qonuniy arizangizni yoki qonuniy taklifingizni berasiz, u yoqdan sizga qonunga muvofiq javob beriladi. Ya'ni masalan, har bir fuqaro uyidan deylik, mobil ilova orqali yoki mobil telefon orqali ariza berishi mumkin. Aytaylik. Barcha tizimlarga, u huquqiy tizim bo'ladimi, u ijtimoiy tizim bo'ladimi, ba'zilari bor, ko'pchiligi. Siz aytib o'tdingizki, 600 qancha dedingiz? 608 ta, demak shu shakllangan qismida endi hali bor. Hali kengayadi bu raqam, to'g'rimi? Hali kengayadi, albatta kengayish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Shuni o'shalarni bajarish uchun hech kimga, qo'shimcha odamga murojaat qilmasdan xotirjam bajarishi mumkin. Endi mana shu ishlarni bajarish uchun bitta muhim masala bor. Bu aholini malaka nuqtai nazari, bilim nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, bu ham muhim. Biz sharoitlarni yaratib qo'yishimiz mumkin. Turlarini kengaytirishimiz mumkin, mingtaga yetishi mumkin, undan oshishi mumkin va hokazo. Lekin undan foydalanish, uni qo'llash va undan istifoda qilish, ya'ni odam bu masalada o'ta muhimligini his qilgan holda qanaqa tartibda tushuntirishlar olib borishimiz kerak. Masalan, biz dasturimizni hozir tushuntiryapmiz, harakat qilyapmiz, lekin buni ko'paytirish, bevosita vazirlik tizimidagi mutasaddilarni, vakillarni ko'magi orqali kerak bo'ladimi, bilmayman men uni. Balki fikringiz bor, marhamat. Fikrim bor, rahmat. Barcha tashkilotlar, nazorat qiluvchi tashkilotlar kabi, Uzcom nazorat inspeksiyasida ham aholi bilan to'g'ridan to'g'ri ishlash bo'yicha reja dastur bor. Bu oyidagi har oyi mahallalarda aholi bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilish uchun sayyor qabullar tashkillashtiriladi. Mazkur sayyor qabullarda aholini qiynayotgan masalalarga to'g'ridan to'g'ri yechim topish bo'yicha o'zimizni tizim ostida operator va provayderlar bilan birgalikda ishtirok etib, har bir fuqaroning dardu hasratini eshitib tinglanadi va uni ijobiy hal etish bo'yicha choralar ko'riladi. 3G, 4G va 5G kabi sozlamalarni sozlashga ko'nikmasi yetishmaydi aholini. Yana bir jabhqa borki, internet xizmatlari to'satdan ishlamay qolishi mumkin. Shunda ishlamay qoldi degan to'xtamga kelib olishadi. Vaholanki, borib o'rganganini borganda, bir kishi bormaydi, o'rganganini borganda, albatta inspeksiyadan bitta mutaxassis, tegishli provayderdan bitta mutaxassis, o'lchov bo'yicha bitta mutaxassis borganda, hisobida mablag' qolmagan holatlari bo'ladi. Mana shunday holatlar bor. Bu degani o'z navbatida aholida ozgina bo'lsa-da o'sha axborot texnologiyalaridan foydalanishda malakani oshirish kerak degan tushunchani shakllantiradi. Yaxshi aytdingiz Muzaffarjon. O'rni kelganda bir e'tirozni ham aytib ketaylikda, mana shu xizmatlar nuqtai nazaridan mobil aloqada hali misol uchun meni telefonimda rosa 30 kun deganda
30 kunga qadam qo'yishi bilan yarim tunda o'chiradi telefonimni. 30 kunni masalan oxirgi soatida o'chirish kerak emasmikin degan bir fikr paydo bo'ladi menda. Buni ijtimoiy tarmoqlarda ham odamlar yozishadi. Mana shu tushunmovchilikni aytgan paytda buni ham bir sharh berib keting o'rni kelganda. Rahmat, rahmat. Bu kabi murojaatlar ko'p bo'ladi. Inson omilida shunday holat borki, raqam olgani borganimizda bizga 4-5 varoqli mayda yozuvlar bilan yozilgan shartnoma berishadi. Biz shu darajada raqamni o'zimizni nomimizga rasmiylashtirib olishga shoshamizki, o'qimasdan qo'l qo'yib chiqamiz. Mana bu ham salohiyatda. Shartnoma talablarining ichida nima sababdan o'sha holat bo'lishi, ya'ni sistema bor, billing tizimi degan, u aytaylik 5 million, 6 million abonenti bor bo'lsa, u 5 minut, 10 minutda hamma bilan sarhisob qilishga texnik imkoniyat qobiliyat yetishmaydi. Shuning uchun shartnoma talablarida 8 soat degan norma belgilangan, o'sha vaqt ichida yechilishi belgilangan. Shuning uchun o'sha u yoki bu turdagi shartnoma talablarini ko'pini o'qib o'qimasdan turib raqam olishimizda bu yerda ozgina upushenie nimadir. Demak, shuncha bo'lish kerak. Shuncha bo'lish kerak. Shuncha bo'lish kerak. Keyin umuman olganda raqamli texnologiyalar bu juda ham katta yo'nalish. Bu yo'nalishni ichida juda ham ko'p normativ huquqiy hujjatlar mavjud. Qamrovi juda katta. Qamrovi juda katta. Standartlar, qoidalar, rahbariy hujjatlar, tartiblar, reglamentlar, bularning hammasi iste'molchi hamda xizmat ko'rsatuvchi o'rtasidagi munosabatlarni tartibga soladi. Mazkur tartibning to'g'ri ketayotganligi va iste'molchiga to'g'ri xizmatni ko'rsatayotganligini nazorat qiluvchi yagona organ bu Uzcom nazorat inspeksiyasi hisoblanadi. Ya'ni sizlar, ya'ni bizlar Uzcom nazorat inspeksiyasiga murojaat qilishlarini tavsiya etib o'taman shu o'rinda. Tunu kun ishlaydigan 1144 qisqa raqamli ishonch telefonimizga qo'ng'iroq qilib, 1144 telefon qilib, aholimiz o'zini qiynayotgan savollar, masalalar bo'yicha murojaat qilishlari mumkin. Albatta, ularning murojaatlari o'rnatilgan tartibda qonunchilikka muvofiq belgilangan muddatlarda ko'rib chiqiladi. Hech bir murojaat nazoratsiz, e'tiborsiz qolmagan shu kunga qadar. Shuni fuqarolarimizga tavsiya berib o'taman. Juda ham yaxshi. Sizni qo'shimchangiz bormi? Qo'shimcha sifatida Muzaffar aka to'g'ri gapirdilar. Xuddi shunaqa, endi Muzaffar aka ko'proq infratuzilma haqida gapirdilar. Men ko'proq bevosita raqamli texnologiyalar orqali o'sha xalqimizga ko'rsatilayotgan elektron davlat xizmatlari, elektron xizmatlar haqida gapirmoqchiman. Rahmat. O'sha Muzaffar aka aytgandek, o'zining texnik hujjatlari bor, reglamentlar bor, har bir fuqaroga ko'rsatilayotgan xizmatni o'zini talablari bor, tartiblari bor, shu tartib bo'yicha qilinadi. Xuddi shunaqa axborot tizimlari bor. Bu bevosita elektron davlat xizmatlari ko'rsatilganda va fuqarolar, man inson ishtirokisiz ba'zi bir xizmatlar bor, undan foydalanganda bu yerda axborot tizimlari, axborot resurslari, ma'lumotlar bazalari degan tushunchalar bor. Shular orqali, shular faoliyati orqali ko'rsatiladi va shu aynan shu faoliyatni ham Uzcom nazorat inspeksiyasi tomonidan nazorat qilinadi. Har bir o'sha aytaylik yagona internet davlat xizmatlaridagi uzilishlar yoki boshqa tizimlardagi uzilishlar nazorat qilinadi. Biz bu uzilishlarni takrorlanmasligi, boshqa yuzaga kelmasligi va yuzaga kelish sabablarini oldini olish, mana bugun mana bunaqa sabab bilan uzilish bo'pti, qarab qo'yaylik, oldini olaylik degan ma'noda har doim tashkilotlar bilan birga hamkorlikda ishlaymiz, nazorat qilamiz. Har doim monitoring qilib boramiz. Har bir tizimlarni nima uzilishlarni, agarda o'sha elektron davlat xizmatlarida uzilishlar bo'lsa, o'sha belgilangan tartibda ko'rsatilmayotgan bo'lsa, reglament bo'yicha yoki axborot tizimlari resurslari, ma'lumotlar bazalarida uzilishlar bo'lsa, Uzcom nazorat inspeksiyasiga murojaat qilishlari mumkin. Endi umuman olganda tizimni izchil rivojlanishi va bosqichma-bosqich yangi-yangi eshiklarni deylik, ochilib borishi, imkoniyatlarni kengayib borishi bu sohada hali qilinishi kerak bo'lgan ishlarni juda ko'pligidan darak beradi-da. Hali siz 9 millionga yaqin aholini qamrab oldik deyapsiz-ku. Demak, biz aholimizda hali mana 37 milliondan oshib boryapti aholimizning soni. Tabiiyki, qilingan ishlar hali kam.
30 yilgacha qilinishi kerak deb turibmiz, lekin 30 yilga ham hech qancha vaqt qolmayapti-da. Chunki zamon tezlashgani singari texnologiyalar, raqamli texnologiyalar tezlashib boryapti. IT texnologiya kirib keldi. Yana qo'shimcha hayotimizga nima kirib keldi? Sun'iy intellekt degan tushuncha, so'z kirib keldi hayotimizga. Iste'molimizda mana shunday so'zlar hali tor doirada garchi bo'layotgan bo'lsa ham, lekin sun'iy intellekt nimaligini, bizda hayotimizga nimalar berishi mumkin va nimalar qilish mumkin bu yo'nalishda degan masalalar ham o'ta muhim, o'ta jiddiy masala. Dunyo taraqqiyotida hozir sun'iy intellektni o'rni, ahamiyati beqiyos. Va undan qanday foydalanish kerak degan savol ham hozir hammani ko'nglidan o'tib turibdi tomoshabinlarimizda. U nima ekan deb. Undan masalan aholiga nima foyda yoki menga nima foyda degan bir jaydari savollar ham paydo bo'ladi bunday qaraganda. Endi olim sifatida sizning fikringiz qanday? Mana shu sun'iy intellekt bilan bog'liq masalada. U bizga nima beradi? Yoki siz faoliyat yuritayotgan Namangan muhandislik instituti? Marhamat. Mana haqiqatan ham mana shu sun'iy intellekt haqiqatan bizni hozirgi vaqtimizga qaraganda revolyutsion innovatsiya bo'lib kirib keldi. Biz mana shu sun'iy intellekt rivojlanishini dastlabki bosqichlarda turibmiz. Bu mana shu umumiy holatga nisbatan bu haqiqatan ham birinchi avtomobil yaratilganda insonlar qanday bir holatga tushgan bo'lsa, hozir xalqimiz yoki boshqa davlatlarga vakillari ham mana shunday holatga tushganini ko'rishimiz mumkin. Odam uchun hayratli holat. Hayratli holat, albatta. Bu narsa nafaqat shu raqamli holatda, texnologiyalarda, gadjetlarda, avtomobillarda, boshqa kompyuter dasturlarida o'z aksini topadi. Bunga demak bugungi kunda misol qilib aytadigan bo'lsak, aynan bizda institutimiz olimlari tomonidan mana shu transport tizimini sun'iy intellekt yordamida boshqarish mavzusida ilmiy ishlar olib borilmoqda hamda mana shu mavzu doirasida innovatsion rivojlanish agentligining grant mablag'lari ajratilgan. Albatta bu loyihamiz Vengriya Respublikasi bilan hamkorlikda olib borilyapti. Biz bu yerda albatta transport tizimini kompleks, ya'ni poydevordan boshlab mana shu sun'iy intellekt asosida boshqarish demak holatlarni ko'rib chiqyapmiz. Ya'ni ularni ilmiy asoslash, yangi algoritmlar yaratish, yangi usullar, metodlar yaratish haqida ilmiy izlanishlar olib borilmoqda. Bu yerda masalan hozirgi hayotimizda ko'rib turganimizdek juda kichik startaplar amalga oshirilyapti. Ya'ni mana shu chorrahalarda svetoforlarni tartibga solish, ularni vaqt bo'yicha demak o'sha chiroqlarni o'chib yonishi, ya'ni turli xil parametrlarga qarab, ya'ni mana shu turli xil sensorlar yoki kamera, video kuzatuv vositalari yordamida mana shu yerdagi chorrahadagi avtomobillar sonini aniqlash hamda mana shu chorrahani imkon qadar chorrahada turgan avtomobillarni imkon qadar tirbandliklardan chiqib ketishini oldini olish. Mana shular haqida bugungi kunda bosh qotirilyapti. Hamda juda ham muhim, juda ham dolzarb masala, ayniqsa poytaxtimiz uchun yoki yirik shaharlarimiz uchun tig'iz paytlarda. Albatta. Ertalabki ish vaqtida borish, kelish, kechki payt qaytish va hokazo. Mana shu tig'iz vaqt odamni sinaydi qaysidir ma'noda-da, sabrini sinaydi deylik. Albatta. Bu holatdan chiqib ketish uchun demak biz inson omilisiz sun'iy intellekt ko'magida, yordamida agar qiladigan bo'lsak buni iqtisodiy tejamkorligi, vaqt tejamkorligi, xo'p, taraqqiyot nuqtai nazaridan rivojlanishimiz, agar 3 omilni sanasakda misol uchun qay darajada biz bugungi dunyo dagi rivojlanish bilan bo'ylab qaraydigan bo'lsak, bizni holatimiz hali aytganday endigina boshladik deyapsiz-ku, lekin qabul qilishimiz qanaqa? Ha, juda ham to'g'ri savol berdingiz. Birinchi navbatda iqtisodiy tomoniga keladigan bo'lsak,
agar avtomobil chorrahada turgan paytida eng katta zaharli moddani chiqarar ekan. Mana bizga bizda omil. Albatta biz buni qanchalik erta oldini olsak, biz shunchalik bu yerda ekologiya jihatdan ham, iqtisodiy jihatdan ham albatta yutgan bo'lamiz. Undan tashqari mana shu tirbandlikda turgan paytda bu yerda insonni turli xil stresslarga tushishi albatta uni sog'ligiga ta'sir qiladi. Albatta buni oldini olish haqiqatan dolzarb masala. Mana shu jihatdan bugungi kunda mana shu vengriyalik olimlar bilan o'sha yangi algoritmlar ishlab chiqamiz bugungi kunda. Hamda ushbu algoritmlarni dasturiy ta'minotini ham ishlab chiqdik algoritmlar asosida. Mana shu dasturiy ta'minotlarni testdan o'tkazish natijasida albatta mana shu yerdagi tirbandliklarni hozirgi holatga nisbatan 45-50% atrofida qisqartirishga erishishimiz mumkin ekan. Demak, olimlar bu ustida ish olib boryapti va hozir taxminiy xulosalar shundaymi? Taxminiy xulosalar shunday. Bu amalga oshishi uchun, hayotda tatbiq etishimiz uchun bizga yana qancha vaqt kerak bo'ladi? Hech qancha vaqt sarflash kerak emas, chunki masalan Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, har bir chorrahada video kuzatuv moslamalari bor bugungi kunda. Albatta bu qaysidir tomondan davlat tashkilotiga tegishli, qaysidir tomondan tadbirkorga tegishlidir, lekin baribir bitta xalqmiz. Albatta bu kameralardan biz ya'ni infrastruktura mavjud demoqchiman. Biz mana shu kameralarni bir tizimga bog'lab, sun'iy intellektni unga joriy qilish orqali turli xil yangi serverlarga neyron tarmoqlarini joriy qilish orqali ushbu muammolarni tezda bartaraf etishimiz mumkin. Yaxshi, mana shu muammolar bartaraf etiladigan bo'lsa, hozir sodir bo'layotgan tushunmovchiliklar, inson omilini aralashuvlari hammasi barham topib, xotirjam ishlay boshlaydimi? Yoki uni ham o'ziga xos muammolari bormi? Albatta, o'ziga yarasha muammolari bor. Bu sun'iy intellekt ham albatta bu to'g'ri tushunishimiz kerak, bir kompyuter modeli hisoblanadi. Bu imkon qadar insonni his tuyg'ulariga yaqinlashadigan, insondek fikrlay olishga orzu qiladigan qandaydir dastur desak bo'ladi. Albatta buni kamchilik juda ham yaqin. Lekin mana hozirgi kundagi sun'iy intellektlari, sun'iy intellekt modellari shu bilan farq qiladiki, mashinani o'rganish degan narsa bor. Mashinani o'rganish degan narsa borki, mashina olayotgan ma'lumotlari asosida o'zini o'zi rivojlantiradi. Dastur o'zini o'zi rivojlantiradi. Tabiiy ravishda. Tabiiy ravishda. Albatta. Yaxshi. Endi yana bir mutaxassisimiz turibdi, Shukurlajon. Hozir mana sun'iy intellekt bilan bog'liq ma'lum gaplarni eshitdik. Bu hali bir zarra meni nazarimda. Biz uchun hali chiroq yoqib izlashimiz kerak bo'lgan jihati ko'p ekan. Siz tomoshabinlarimiz uchun sodda oddiy qilib tushuntiring. Biz texnika nuqtai nazaridan ma'lumotga ega bo'ldik qisqacha ma'lumotga. Agar bizni hayotimizga shunga kirib kelsa, har bir shaxsning hayotiga kirib kelsa, yoki san'atimizga, yoki bosh adabiyotimizga, yoki deylik davlat boshqaruviga, deylik hokimiyat tizimlariga kirib keladigan bo'lsa, undan qanday samarali foydalanish mumkin va qanday yo'l bilan undan himoyalanish mumkin o'rniga kelganda? U himoyalanish zarurmi o'zi umuman olganda? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Yuqoridagi ekspertlarimiz sun'iy intellektni qay sohalarda qo'llash mumkinligidan transport sohasi qo'llash mumkinligi haqida qisqacha aytib o'tdi. Umuman olganda biz O'zbekistonda ham raqamli texnologiyalarda rivojlanishi, jadal rivojlanishini ortidan sun'iy intellekt sohasida ham ko'plab sohalarga taqdim qilish mumkinligi aniq bo'lib qoldi. Umuman olganda sun'iy intellektni O'zbekistonda raqamli texnologiyalar asosida joriy qilishni nima uchun bunga nima desam bo'ladi zaruriyat paydo bo'ldi. Sababi masalan birinchi kompyuterlar, ya'ni raqamli texnologiyalar ixtiro qilinganda bular birinchi o'rinda insonlarni faoliyatini yana ham samarador qilish uchun ixtiro qilingan edi. Buni ortidan mana raqamli texnologiyalar rivojlanishini ortidan insonlar tomonidan ishlab chiqariladigan, qayta ishlanadigan ma'lumotlarni ko'lami kundan-kun ortib bordi. Bundan tashqari har xil sohalarda, masalan agro soha deymizmi, ta'lim sohasi deymizmi, ijtimoiy soha deymizmi, har bir sohada
qabul qilinayotgan va qayta ishlanayotgan ma'lumotlarning soni va ular u sohada faoliyat yuritadigan ishchilarning mehnat ko'lami ham juda ortib ketdi. Shu o'rinda sun'iy ong, ya'ni ma'lumotlarni oldinlari inson faktori bilan hal qilinayotgan masalalarga sun'iy intellektni joriy qilib, yanada samaradorlikni oshirish, vaqtni tejash va ya'ni insonlarga bo'ladigan, insonlar oladigan natijalarga, xulosalarga tezroq erishish imkoniyatini taqdim qildi. Umuman olganda, hozirgi kunda sun'iy intellektni transport sohasidan tashqari turli xil sohalarda ham qo'llash mumkin. Ta'lim sohasida qo'llash mumkin, mana transport sohasida, audio vizual sohalarda ham qo'llash mumkin. Kinoda qo'llash mumkin. Ha, mana kinoda qo'llash mumkin. Umuman olganda, oldin ko'proq ishchi kuch talab qiladigan holatlarda hozir sun'iy intellektdan foydalanib, kamroq ishchi kuchi va kamroq vaqt sarflab, yuqoriroq natijalarga erishish mumkin. Mana masalan, bizni kompaniyamiz sun'iy intellekt sohasida faoliyat yuritadigan bo'lsa, bizni hozirgi amalga oshirilayotgan loyihalarimizdan biz ikkita soha bo'yicha hozir loyihalarni amalga oshiryapmiz. Birinchisi bu vizual soha. Ya'ni mana masalan, deylik, foydalanuvchilarimiz oldin qandaydir masalan, moliya sohada deymizmi yoki qaysidir sohalarda o'zini ish faoliyati xizmatdan foydalanmoqchi bo'lsa, borib u joyga murojaat qilishiga to'g'ri keladi. Biz sun'iy intellektni masofaviy foydalanuvchini identifikatsiya qilish imkoniyatini, shu sohada qo'llash imkoniyatini biz sinab ko'rib, biz bu bo'yicha loyihalarimiz, yechimlarimizni taklif qilib joriy qilganmiz. Ya'ni masofadan turib foydalanuvchini qandaydir xizmatlardan foydalanish imkoniyati. Bu loyihamizning nomi MyID bo'lgan. I bundan tashqari, mana masalan, sun'iy intellektdan foydalanib biz o'zbek tilidagi audio va matnlarni qayta ishlash uchun yechimlar ishlab chiqyapmiz. Mana yuqorida aytib o'tdik, ta'lim sohasida umuman katta-katta ma'lumotlarni, o'zbek tilidagi ovozli ma'lumotlarni qayta ishlash uchun foydalansa bo'ladi dedik. Bu loyihamizning nomi Muxlisa bo'lgan. Bu loyiha bilan siz nima qilishingiz mumkin? Siz oldin masalan, qaysidir joylarda kerak bo'ladi, o'zbek tilida yozib olingan ovozlarni matnga o'girib chiqish kerak bo'ladi. Qaysidir holatlarda bo'lsa, matn holatidagi o'zbek tilidagi matnlarni audio holatida talqin qilish kerak bo'ladi. Oldinlari bu uchun albatta qandaydir suhbatdon kerak bo'ladi, qaysidir holatlarda qanchadir ishchi kuch talab qilinardi. Unga alohida studiya, mikrofon, yana tekst yozish yoki tekstni shakllantirish kabi holatlar bo'lardi-da. Endi mana biz radioda ham ishlaganmiz, bilamiz. Radioda yozib kelingandan keyin uni tekstga tushirilardi. Undan keyin ovozni montaj qilinardi. Bular hammasi agar sun'iy intellektdan kelib chiqadigan bo'lsak, talablardan, zamonaviy talabdan kelib chiqadigan bo'lsak, buni bir lahzada bajarish mumkinmi? Bir lahzada. Yoki qancha vaqt kerak? Juda qisqa deb eshitganman. Umuman olganda, hozirgi biz o'zbek tilini joriy qilganimizda yetishgan yutuqlarimizdan o'rtachasini oladigan bo'lsak, yana ham yuksaltirishga harakat qilyapmiz. O'rtacha 3 soatlik yozib olingan audioni 5 daqiqaga borib bormasdan matnli ko'rinishini hosil qilish mumkin. 3 soatlik audio yozuvni, matnini 5 minutda tayyor holga olib kelish mumkin. Tayyor holga olib kelish mumkin. Bunda ham vaqt va bunda ham sog'lik, odamning asabi deylik. Albatta. Bir nafasda hal bo'lar ekan demak. Biz radioda ishlaganimizda buni soatlab bajarganmiz. Bir necha soatlab. Qo'shimchangiz bormi, rahmat. O'zingizni tanishtirib keting. Ma'sum Shuhrat. Yagona integrator. Familiyangiz? Hashamxo'jayev Shuhrat. Yagona integrator Uzinfocom tashkilotida ishlayman. Hamkasbimizning gaplariga qo'shimcha qilib ozgina aytmoqchi edim. Amaliyotda targ'ib qilingan, aynan sun'iy intellekt texnologiyalaridan foydalanib targ'ib qilingan texnologiyalar haqida gaplashadigan bo'lsak, bizning tashkilotimizning shu olimlari, ekspertlari tomonidan hozirgi paytda aynan foydalanuvchilarni yuz geometriyasidan foydalangan holatda identifikatsiya qilish tizimi ishlab chiqildi. Yuz geometriyasidan foydalanib, foydalanuvchilarni identifikatsiya qilish, masofadan turib identifikatsiya qilish tizimi ishlab chiqildi va nafaqat ishlab chiqildi, hozirgi paytda respublikamizning bir qator moliyaviy institutlarida, banklarda, ana to'lov tizimlarida joriy qilindi. Bu tizimni joriy qilish natijasida foydalanuvchilarga masofadan turib ko'rsatsa bo'ladigan moliyaviy xizmatlarning turi birin keskin ravishda oshdi. Respublikamizda foydalanuvchilarga juda katta qulayliklar yaratdi. Aynan moliyaviy xizmatlardan foydalanish jarayonlarida bu texnologiyalarni doimiy qilib gapiradigan bo'lsa, identifikatsiya qilish turlari o'zi juda ko'p bo'ladi. Aynan sun'iy intellektdan
foydalangan holatda. Yanada takomillashtirish maqsadida hozirgi paytda yangi yuz geometriyasidanmas odamlarni qo'l venalarini rasmlaridan foydalangan holatda ham identifikatsiya qilish tizimi bo'yicha bir qator ishlar yuritilmoqda. Ular o'zi dunyoda bor tajribalarmi qilinganmi? Da, dunyoda bor texnologiyalar, bor texnologiyalar bizda ham hozir bular targ'ib qilib shu borasida ishlab chiqarishlar olib borilmoqda. Birinchi bo'lib hozir abrabatsiya ko'rinishida hozir aytib o'tganimdek qo'l venasidan identifikatsiya qilish tizimi nomi Palmaydi. Palmaydi hozir abrabatsiya sifatida to'lovni foydalanuvchi tomonidan metroda o'tish jarayonida to'lovni amalga oshirish jarayonida abrabatsiya sifatida hozir xalqlar do'stligi metrosida bu tizim joriy qilindi test sifatida. Aynan shu foydalanuvchilar to'lovi anaqa metrodan o'tayotganda to'lovni amalga oshirish jarayonini muvofiqlashtirish maqsadida bu tizim joriy qilindi. Mana shunday tizimda hozir test shaklida deyapsiz, metroda qo'llanyapti. Metrodan tashqari yana qanday aholi gavjum bo'lgan joylarda sun'iy intellektdan foydalangan holda vaqtni deylik boringki cho'ntakdagi pulni hammasini tejaydigan yana qanaqa joriy qilinishi mumkin bo'lgan xizmatlar bor? Oldilaringizda rejalaringiz bor demoqchiman. Shu oldidagi rejalarimiz o'zi hozirgi paytda shu birinchi uchrda hozirgi bor texnologiyamizni mukammal darajaga yetkazib olib, ularni to'liq targ'ib olgandan keyin da, joriy qilib olgandan keyin keyinchalik uje boshqa yo'nalishlarga ham albatta kengaytiriladi-da, kengaytiriladi. Davom eting, marhamat. Fikringiz bo'lsa. O'zingizni tanishtirib keting. Javohir Jo'rayev, Uskomozat inspeksiyasi huzuridagi Texnokop markazi xodimi, sun'iy intellekt bo'yicha bir qator izlanishlar Uskomozat huzuridagi Texnokopda ham amalga oshirib bormoqda. Biz tomonimizdan sun'iy intellektni qo'llashda faqat ishlab chiqarish yo'nalishiga asosiy e'tiborni qaratdik. Bugungi kunda o'sha biznes bilan hamkorlikda qilishga reja qilingan bir loyihamiz bor. Amalga oshirish jarayonida bu mahsulotlar ishlab chiqayotgan paytda ularda aniqlanadigan kamchiliklarda sun'iy intellekt tomonidan aniqlanishi, ya'ni sifatli mahsulotda chiqishi, konverdan chiqayotgan mahsulotlarda kamchiligi, undagi upakovka ofkasdagi qaysidir holatda defektlarda mavjudligini sun'iy intellekt tomonidan aniqlanishi va bu aniqlangan kamchilikni o'sha orqaga qaytarish, ya'ni konveyerdan o'sha sifat kontroldan o'tmaslik holatlari bo'yicha bitta bir loyiha amalga oshirilmoqda. Keyingi loyihamiz bu o'sha ishlab chiqarish jarayonlarida texnika xavfsizligi qoidalari bu asosiy inson hayoti bilan omili bilan bog'liq bo'lganligi uchun bu jarayonlarda ham qaysidir etapda sun'iy intellektga ishonish mumkin bo'lgan holatlar mana o'zi aniq bo'lib olyapti. Aytaylik, ishlab chiqarish maydoni va bu maydonda ishchilar taqiqlangan hududga kirishi mumkin emasligi yoki ular maxsus kiyimlarda yurishi, boshdagi o'sha shlemi yoki ustidagi jiletlari va o'shalarni kiymagan holatlarda taqiqlangan hududga o'tmasligi yoki aytaylik Jo'rayev Javohir boshida kaskasiz bu hududga ketyapti degan holatda o'sha texnika xavfsizligi holatlarida sun'iy intellektni qo'llash bo'yicha hozir loyihalar amalga oshirilyapti. Bir narsani bilishimiz kerakki, sun'iy intellekt qo'llab turgan paytda sun'iy intellekt o'zi nima deydigan bo'lsa, sun'iy intellekt o'sha odamning his tuyg'uga o'xshagan bir javoblarni berishki, ya'ni keyin bizda savollar va javoblar bo'lishi kerak bo'ladi. O'sha datasetni yiqqan paytimizda etap-etapda uni ma'lumotlari o'sib rivojlangandan keyin eng optimal javobni bizga berishi kerak bo'ladi. Dastlabki paytda o'sha bizdagi ma'lumotlar kam bo'lishi bu javoblarimiz optimal bo'lmasligiga, sun'iy intellektimiz to'g'ri javobni bermasligi mumkin. Lekin unga biz datasetimizdagi ma'lumotlarimiz ko'payish natijasida eng optimal javoblar va to'g'ri holatlarga keladi. Biz shu paytda unga ishonishimiz mumkin. Men o'zimni bu shaxsiy bir qiyoslashim bo'lsa, buni bir yosh bolaga qiyoslasangiz, unga bilim berib, o'stirgandan keyin qaysidir jihatga yetadi va mukammallashib boradi. O'sha umumiy o'rganish jarayonida biz o'sha kaska taqish kiyib holatda 2000 ta rasm bilan qo'llaganimizda ham to'liq ma'lumot kelmadi. O'rganish jarayonida bu Koreya tajribasini o'rgandik. Bu amaliyotlar o'zi dunyoda qo'llab borilyapti. 5 millionta rasmni o'qilgan holatida bu to'g'ri haligi bizga biz kutgan natijani berishi mumkinligi bo'yicha bir xulosalarga kelinyapti. Sun'iy intellekt baribir biz usiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Yana bitta qo'shimcha qilmoqchi edim, raqamli texnologiyalarning rivojlanishi. Bilamiz, raqamli texnologiya baribir bu jonli narsa. Umumiy, mana shuncha ko'rsatgan davlat xizmati, ularning orqasida ancha odamni mehnat yotibdi. Har bir tashkilot, korxona o'zini axborot tizimini, veb resursini yoki tizimlarni joriy qilyapti va ularda sifatli ishlashi, o'z vaqtida xizmatlar ko'rsatishi bu bizda endi ikkinchi
qadam hisoblanadi. Axborotimizni joriy qildik. Xo'p, yaxshi. Uni ishlash jarayonini qanday nazorat qilamiz? Ana o'sha paytda Uskonozat inspeksiyasi uchun raqamli nazorat axborot tizimi ishga tushirilgan. Raqamli nazorat axborot tizimini asosiy vazifasi real vaqt rejimida O'zbekistondagi mavjud davlat va xo'jalik boshqaruvi tizimlarida monitoring qilib borish. Qaysi tizimimiz stabil ishlayapti? Qaysi tizimimizda uzilish holatlari kuzatildi? Qaysi tizimimizda avariya holati bo'ldi va tezkorlik bilan chora ko'rish va keyingisi o'sha har bir axborot tizimining axborot xavfsizligi talablari asosidagi sertifikatlari bor, muvofiqlik sertifikat. Ana o'sha sertifikatlar qachon tugaydi yoki tugashdan oldin o'sha davlat xo'jalik boshqaruviga Uskonozat tomonidan ogohlantirishlar beradi. Shu tizimimizda shu holat bo'lishi mumkin. Ya'ni keyin prognoz holatlariga oldindan xabar berish. Oldindan xabar berish qismlariga o'tilyapti. Mana shu oldindan xabar berish tizimlari shakllanadigan bo'lsa, yo'lga tushadigan bo'lsa, bizni sanoatimizda, xizmat ko'rsatish nuqtalarimizda yoki davlat xizmatlarida bo'ladimi? Barcha tizimni qamrab oladi degan gapni aytdik-ku hozir. Madomiki shunday ekan, unda oldindan muammolarimizni ko'ra bilsak, yechimlarimiz ham izidan shunday chiqib keladimi? Albatta, birinchi navbatda muammo aniqladik va unga optimal bo'lgan A yoki B variantdagi yechimlarni biz tayyorlab turishimiz kerak. Ya'ni turli xil ssenariylar orqali biz harakat qilamiz. Biz aytayapmiz, shu tizimda ko'p uzilish bo'lyapti, avariyaviy holati. Demakki, bu tizimga A yechimni tayyor qilib turgin. A bo'lmagan holatda B bilan, ya'ni kim yo'qotishlarni oldini olish, ishlab chiqarish jarayoni to'xtab qolmasligi kerak. Masalan, birorta odam davlat xizmatiga kirgan paytda foydalanilmasdan qolmasligi kerak-da. O'sha tarafdan to'liq foydalanish kerak. Foydalanish kerak. Shu nuqtai nazardan shu Uskon nazorat bu bo'yicha bir faol ishlarni amalga oshirib bormoqda hozir. Endi to'g'risini aytish kerak, davlat xizmatlariga borganda ba'zan navbatlarni ko'ramiz. Ba'zan deylik, kutib turing yoki ertaga keling degan holatlar ham bo'ladi-da. Mana shu muammolarni yechimi ham sun'iy intellekt ko'magida yechilishi mumkinmi? O'ylab ko'rilganmi yoki bunga aloqasi yo'qmi? Tomoshabinlar uchun. Endi bu sun'iy intellekt baribir har bitta sohada qo'llasa bo'ladigan narsa, faqatgina bu yangilik. Mana ekspertlarimiz ham aytdi, hali bu kirib kelish jarayonida keyingi bosqichlarda baribir bu sun'iy intellekt o'sha qarorlarni qabul qilib berishda bizaga albatta yordamchi bo'ladi deb men o'zim hisoblayman. Endi hammalaringizga savol. Madomiki biz axborot texnologiyasi bilan IT bilan, sun'iy intellekt bilan muomala qilishimizga kundan kunga o'zimizda nafaqat ehtiyoj tezayapmiz, balki majbur bo'layapmiz o'rganishga-da. Agar uni o'rganmasangiz, xuddi haligi yo'lda yo'lini yo'qotgan odamdek qayoqqa borishni bilmay qolishi mumkin-da. Balki men adashayotgandirman. Madomiki biz agar bu masalada o'zimizni tajribamizdan tashqari dunyoda bo'layotgan yangiliklarni ham kuzatib borishimiz, o'rganishimiz, bilimimizni bir so'z bilan aytganda oshirishimiz kerak aslida, to'g'rimi? Doimiy ravishda shug'ullanishimiz kerak. Bu borada mutaxassislarga, ya'ni kadrlarga bo'lgan ehtiyojimiz qay darajada? Bu sun'iy intellekt bilan shug'ullanib, u narsani hayotimizga tatbiq etaversak, bizga kadrlar bilan bog'liq masalada zarari bormi, yo'qmi? Foydasi nima-yu, uni deylik kelajakda olib keladigan muammolar nimada? Fikringiz bo'lsa marhamat, davom eting. Saydullo Alimov, Uskom nazorat inspeksiyasidan. Raqamli texnologiyalar rivojlangan sari unga boyga sun'iy intellekt, shuningdek sun'iy intellekt ham rivojlangan sari uni xavf-xatarlari ham oshib boraveradi. Bu narsani nafaqat davlat idoralariga, balki fuqarolarga ham xavf-xatar oshib boraveradi. Bu ularni shaxsiy hayotiga xavf bo'lishi mumkin, ularni ma'lumotlariga xavf bo'lishi mumkin. Buning uchun mazkur xavf-xatarlardan himoyalanish uchun aholini raqamli texnologiyalardan sifatli, ya'ni to'g'ri foydalanishi targ'ib qilishimiz kerak, aholiga o'rgatishimiz kerak va bilimni ham olish kerak. Bilimini yetkazishimiz kerak. Nafaqat yosh avlod, balki barcha qatlamdagi aholiga bu haqda doimiy yetkazib borishimiz kerak. Hamma hech kimga sir emas, bugungi kunda tarmoqda aholiga nafaqat
foydali bo'ladigan raqamli texnologiyalar mavjud, balki uni hayotiga zarar yetkazish mumkin bo'lgan raqamli texnologiyalar ham mavjud. Ulardan fuqaro avvalambor o'zini himoya qilish kerak. Buning uchun davlat idoralari, tashkilotlar aholiga ma'lumotlarni to'g'ri yetkazib, bilim darajasini oshirish uchun targ'ibot ishlarini doimiy olib borish kerak-da. Umuman bir so'z bilan aytganda, aholiga buni foydali va zararli tomonlari borligini aniq tiniq aytib ketishimiz kerak. Buning uchun mutaxassislar kerak, to'g'rimi? Albatta. Inspeksiya shug'ullanadimi shu ishlar bilan yo boshqacha fikrdamisiz? Bizda o'sha inspeksiyaning asosiy vazifasi bu nazorat, bu monitoring, bu oldini olish, bu bartaraf qildirtirish, bartaraf qilishga ko'maklashish. Xavflarni oldini ham olinadi. Albatta, oldini olamiz. Bevosita o'sha kiber maydondagi jinoyatchilar nimasi bo'yicha ham ishlar olib boriladi. Firibgarlik haqida xalqni o'sha ma'lum bir ma'noda ogohlantirib boramiz, o'zimizni rasmiy o'sha manbalarimiz orqali va ommaviy axborot vositalari orqali chiqishlar qilib, albatta bu haqda ogohlantirib boramiz. I hozir o'sha malaka masalasida aytdingiz, bir kichik misol keltirmoqchiman. Mayli, marhamat. Malaka masalasida o'sha bir necha yil oldin o'sha yoshi katta odamlar o'sha oddiy o'sha bosma smart telefonlardan foydalanishardi. Shunaqa davr keldiki, ular ham smartfonga o'tishdi. Ya'ni hayot talab qilyapti. Hayot talab qildi shuni. Hayot talab qildi, ya'ni shu qanaqadir programmadan foydalanish, dasturdan foydalanish ehtiyoji tug'ildi ularda ham. Hayot talab qildi va bugungi kunga kelib, o'sha bizda oliy o'quv yurtlarida 29 mingta adashmasam, o'sha aynan AKT 35 ta raqamli o'sha iqtisodiyot, raqamlashtirish, AKT va shu axborot xavfsizligi bo'yicha sun'iy intellekt bo'yicha mutaxassislarimiz bor, tayyorlanishadi har xil bosqichda. Va bugungi kunga kelib biz o'sha dunyo hamjamiyatiga chiqish uchun asosiy elementlardan biri bo'lgan chet tilini ham o'rganishni o'sha davlat dasturi bor, chet tilini o'rganish bo'yicha o'sha 1 million dasturchi degan davlat dasturlarimiz bor. Shu orqali aholini o'qitish ishlari jadal olib borilmoqda. Ayniqsa o'sha shaharda va hududlarda, ayniqsa o'sha IT parklar, har xil IT rezidentlar soni oshib bormoqda. O'qitish asosan ingliz tili, nemis tiliga o'qitish ishlari olib borilmoqda va yana bir o'sha fursatdan foydalanib nima qilmoqchiman, har bir ota-ona, har bir ota-ona, har bir maktabdagi o'qituvchi deylik, axborot texnologiyalarini yoshlarga qisman bo'lsa-da o'rgatib borish kerak. Dastlabki alifbosini aytishimiz kerak. Dastlabki o'sha qo'llanma sifat, dastlabki nimalarni berib borish kerak. Ma'lumotlarni berish kerak. Da, mana masalan, mana bu mana bunaqa qilib foydalanamiz, lekin mana bundan foydalanmaymiz. O'sha kiber gigiyena zarari bunaqayu, foydasi bunaqa. Ha, zarar bor, foydasi bor. Mana foydasini ko'ringlar, qilish kerak, zararini bartaraf qilish kerak. Buni mana bunaqa kontentlarga kirish kerak emas. Mana bunaqa kanallarga, mana bunaqa aytaylik, biror bir o'sha dasturlardan foydalanish kerak emas. Bu zarar. Va mana mana bunaqa kontentlarga kirish kerak. Mana bunaqa audio kitoblar bor masalan, juda ham ko'p. Audio kitoblarni nima qilish kerak? Xullas, bu yo'nalishda o'sha immunitetni shakllantirishni yoshlikdan boshlashimiz kerak. Yoshlardan kerak bo'lsa, shu bog'cha yoshidan boshlab maktab va yuqori yoshgacha bo'lgan jarayonda hammasida ishtirok etish kerak fuqarolarimiz. Endi bitta gapda, mana bugun biz raqamli texnologiya haqida qisqagina ma'lumot beryapmiz tomoshabinlarimizga. Vaholanki, bu hali aytganimizdek hayotimizda hamma qirrasiga dahildor bo'lgan hayot endi bu. Bu texnologiyani ichida yashayotgan odam undan foydalanmasa, uni o'rganmasa, chetga chiqishga to'g'ri keladi. Qo'pol qilib aytganda. Demak, bu hayotimizni bir doimiy mobil yordamchisiga aylanib qoldi. Madomiki shunday ekan, biz kelgusi dasturlarimizda ham mana shunday yo'nalishlarda sizlarni talablaringiz, so'roqlaringiz, savollaringiz asosida bizga SMS orqali yo'llarsiz. Talablaringizga mos ravishda yana suhbatlarni sizga yetkazamiz. Kelgusi dasturlarimizda uchrashguncha xayr, sog' omon bo'ling.